بلا ما انا سايدمز يوم توالدي ان شاء الله استوب كامين تاري امز انا قليمز بلا ما نو فيزيو امز ده بلا هوب بريزو 65 كامين تاري انا بسم الله الرحمن الرحيم باش تدي بلا Godzilla Gaming tilo omad omad demoqchi bo'lgan ekanlar. Godzilla Gaming rahmat kattakon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Balla mana top kommentariyamizda chiqdilar. Tabriklab qo'yamiz. Balla, bo'lmasa bismillahir rohmanir rohim deb videomizni boshlaymiz balla. Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari kanalimiz yo'q shu gap sizlar do'stlar bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda Minecraft o'yinini o'ynaymiz inshaalloh. Balla bugun Minecraft o'yinini sizlar bilan birgalikda hovlini bitirishga harakat qilishimizmi deyapsizlar. Balla qalaysizlar? Tinchmisizlar? Yaxshimisizlar? Ishlar bo'lyaptimi balla? Maktablarni ham bitirib oldik balla sekingina ha balla. Agar men bilan tengqurlar bo'lsa 11-chi sinfni bitirganlar bo'lsa tabriklayman sizlarni. 11-chi sinfni bitirganlaring bilan pol nima aytadi? Bitirganlaring bilan o'zimni ham tabriklayman. Hamma o'zimni sinfdoshlarimni ham hamma bitirganlar tabriklayman. Qutulganimizga shukr deb. Endi maktabda davri ham zo'r u, prosta o'qishga xalaqit berib turibdi. Maktabda o'zi o'qiydi. Ishlarga o'qishlik xalaqit berib turadi. O'shaning uchun maktab hozirchalik shart emasda, keyin bir 1-2 yildan keyin omonlikka qo'msaydi bilaman. Buni ham bilaman balla. O'shaning uchun inshaalloh mayli endi shu narsa bo'lishi kerak edi baribir. Bitirardik. Qachon bo'lsa ham bitirardik baribir balla. Mana Allohga shukr, shu kunga yetkizdi Alloh mana. Xudoga shukr. Hop balla yana bitta yangilik ko'rgan bo'lsalaringiz optikani o'rnatib oldim. Nima deyapsizlar balla? Qarshilardan chop tashamasalar ham bo'lmaydi. Davay, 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 davay. Ha, davay. Erkinlik, erkinlik qarshilardan. Davay. Mana shunday qarshi chop tashaymiz balla. Allohga shukr mana optika ham qo'yib oldi balla sekundiga 5 megabitdan oshiq chiqyapti balla. Umrimda birinchi marta o'zimni kompyuterimda ishlataman. Ishlatganimda bu umrimda birinchi marta o'zimni uyimdada. Endi ko'chalarda ishlataman, Wi-Fi'da prosta o'zimni uyimda maza qilib umrimda internet ishlatmagan edimda. Ammo hozir shuna uchyapti, lekin va qo'ya olasizlar balla. Sizlar endi Wi-Fi optikalar endi endi shumi deydi-yu, prosta o'layotgan internetda bitta optikaga o'tib bosalaring shuna maza qilib olasizlar. Serioz gapda shunaqa boshqacha bo'lib ketadi. O'shaning uchun Allohga shukr mana optika ham bo'ldi. Inshaalloh endi streamlarda tez-tezda qilib turamiz balla. Balla shu sizlarga bitta iltimosim bor edi. Hozir videoni boshda iltimosim bor balla. 10K chichigina qoldi balla. Bir qancha desam bo'ladi bir. Hozir aytib qo'ysam qiziq qolmaydi. O'shaning uchun chichigina, munchagina qoldi. Chichigina qoldi. O'shanga balla 10K yordam beraveringlar iltimos qiladi. 10K bo'lishimiz bilan stream qilib yuboramiz balla. 10K munosabati bilan stream qilib yuboramiz inshaalloh. Minecraftdan yoki balkim PUBG'dan bo'lishi mumkin yoki birorta boshqa o'yindan bo'lishi mumkin. Anda ko'proq foizi Minecraft deb o'ylayapman. Nimaga desalar, sizlar Minecraftni yaxshi ko'rasiz, Minecraftga qiziqasizlar balla. O'shaning uchun Minecraftga harakat qilib yuboramiz balla. Agar Minecraft bo'lsa-da, agar inshaalloh. Balla shu iltimosim bor, shu 10K davay balla iltimosim, pardeshkam bosib yuboringlar balla, yorib tashlanglar iltimoslardan hozir balla. Iltimos, agar iloji bo'lsa, hozir mana ko'rib turganlar, o'rtoqlaringa aytib yuborib, bitta odamga aytibdi, podpisya qildirib qo'ysa yetardi-da balla, nimaga desalaring, 10K shuni yetib olardi inshaalloh streamni bosib yuboradi. Ham aktivlik ham inshaalloh ko'tarilardi balla. Iloji bo'lsa o'rtoqlaringga ulashib tashlang nima deyapsizlar deydi. Shuna gaplar. Qani bismillahir rohmanir rohim boshla deb balla. Hop. Qayerdan mana hovli kelib qoldi deb o'ylashlaring mumkin, bilaman. Bu hovlini men video qilib qurdim. Qurdim. Qurgandan keyin mana u kompyuterimda video olinmay qoldi. Ana, yomg'ir ham tasdiqlab qo'ydi. Qaranglar balla, video olinmay qoldi. Parod bo'ldim keyin balla shunaqa qilib. Endi qurganimni polni ko'rasizlar mana. Mana shular qurdim balla. Mana shu meni uyimi hovlisi. Mana shunaqa meniki. Mana kafe ne pastga tushiladi. Mana naqa ajoyib bunday kafe bor. Endi Minecraftda qangi qilib o'xshatdim balla. Mana bu keyin bu yerda zina bor balla. Bu yerda daraxt bor, bu yerda xurmo bor ikkita. Mana bu yerda oddiy daraxt bor.
O meyve kimeydi bana onun neyi? Hop, doktayla bana onu şunu yukatı var eyle. Hop. Weather clear. Hop. Bette bassin çaba ama bassin içi su bile, su tüldürse ak git bolat da ligi içi tişira bilmiyim ben demeyi. Yaşı kımen yaşı geldi o şey beydi üstüle. Tişira o şahane için belli bunu tüldürüp bir vardım. Uzun stilini kıvaldım orada belli. Kiyen. Ben etten ne kitken peyette ben ette artizan var. Biz uyudu artizan var. Ben şu artizan ki ben ette hacet khanı. Ben ette tepesi çıkındı hammam ki aşkhanı keti olarak. Ular da sikin sikin kuramız belli inşallah. Hazır fakat alakalı kuru olamız belli. Hulunu ponni bitirsek. Kiyen uylar gudemiz sikin inşallah belli. Like basamız. İsten çıkmasın belli. Like basıp uyuyla belli. Yarık da şimdi davay belli. Hani bismillahirrahmanirrahim başladı belli. Hop. Hop. Biz belli hazır ki. İçe pas etirip beydi. Böyle yeter. Hop. Belli karayla. Hazır biz. Bunu gazonlu kılışımız kerek. Gazonlu kıyandan kıyın. Darak panağla kıvaramız belli. Uşalarda çırağıyla kılı zorla kılışımız belli. Kiyin ben ette arka taraf böyle. Arka tarafta ben ette ciddi yine gülzorça vardı. Gülzorça yanında indi bette musurlar koyuladı. Musurlar diyeyim joylaştırı koyup çıkamayın inşallah. Zorla hareket kılamam ben. Şimdi okşas ki hareket kılı yapma inşallah hareket kılı yapma. Zor çıkardı hali inşallah. Burası. Hop böyle karayla. Ette ponni yaptı şeyini de birinci. Burası da oldu. Hop, banaqlari manaqqacha hali bor. Ayta tovuqxona ham bor banda, tovuqxona ham ko'rsatganman. Videolarni, shorts videolarni ko'rgan bo'lsanglar ko'rsatganman. Keyin Instagram profilimga obuna bo'lib qo'yinglar. Nima aytsam, Instagram profil istoriyada qo'yib turaman. Shunaqa tovuqlarni ko'rsataman, ko'chalarni, uylarni, shunaqa joylarni ko'rsataman banda. Senga podpiska bosib tashlab qo'yinglar banda, esdan chiqmasin. Qalay ketyapti sizlar YouTube-lar, YouTuberlar qalay ketyapti banda? Nima muammolar bo'lyapti YouTube bo'yicha banda? Yozaverasizlar kommentariyaga. Bir savol bo'lsa kommentar yozaveringlar banda. Men inshaalloh harakat qilaman javob berishga. YouTube bo'yichami bironta? Allaqa. Bironta muammo bo'lib turganmiz YouTube bo'yicha. Yozaverasizlar, kompyuter bo'yichami, kompyuter narsasi bo'yichami? Biron nima qilolmayapsizlarmi kompyuter bo'yicha? Ustalarda ham kommentar yozsalar inshaalloh o'rgatish o'zgatib yuboraman harakat qilaman. Ya agar juda bo'lmasa nechkanga yozinglar banda. Shu inshaalloh harakat qilaman javob berishga banda. Har bittagisiga nechkaga qarayman javob beraman inshaalloh. Yozganlar bilishadi. Javob beraman. O'shanga bemalol yozaverasiz. Shunaqa. Haliyam YouTube'ni boshlaymiga boshlamaymiki deb o'tirgan bo'lganlar, o'tirganlar. O'tiraveringlar shunaqa qilib. Aytmayman endi motivatsiya tushib qolishami. Bitta gapni boshlanglar bo'ldi-da endi u qachongacha o'ylab o'tirasizlar qachon boshlaymikan, boshlamaymikan deb. Kompyuterimi, telefonimi qotyaptimi boshlayveringlar. Jichagina sal-sal podpiska sekin-sekin ko'tarilgandan keyin biror nima qilib olaverasizlar banda. Hech qanaqa ishlasa qilmaydi banda. Qotmasdan boshlamagandan ko'ra qotib boshlangan yaxshiroq bala. Serioz gapdi. O'yinni qotadi desalar yoki birorta blogerlik bo'lsa yoki vloggerlik bo'lsa ham, montaj qilolmayman, telefonda yaxshi montaj qilmaydi desalar, o'tiraverasizlar bala. Serioz gapdi. Bitta gapni boshlanglar bo'ldi. Shu. Boshlamagandan ko'ra boshla ko'rgan yaxshi. Keyin. Bu YouTube'da başlamasını yürüyorsan yürüyorasınlar bende. Ya YouTube hem de başka narsayım. Fakat YouTube mas. Başka narsayım. Okş bu işe, ya ki iş bu işe bronte. Bronte saha bu işe bende. Seriyaz gepti. Oturuyorasınlar otursalar. Oturuyorasınlar hani bende. Oturuyorasınlar. Rastı. Seriyaz gel. Ab. Ababde. Hani. Hani bağlanmayla kapağımız. Gepti. Şu belli. Oturuyorasınlar bu mesela. Başlayamayken. Başlayamayken. Oylanıp. Halinde bana o zaman video kımakçım astım. Bugün o zaman. Hazır video kımakçım astım. Kiyen ne oylap oldum. Sen Abdurrahman dedim uzun gözüm. Şey tırmakçımı sen dedim. YouTube'da. De. Hani ya. Orzu kıyamda niyetle yetmakçımı sen dedim uzun gözüm de. Kiyen.
haligi. Mani shu yil niyatim YouTube kanalga olishdi-yu. O'sha YouTube kanalga olmoqchimisan dedim. Endi video qilishing shart dedi o'zimga o'zimda. Vobshe erinib turaman hozir o'zida video qilishga. Vobshe erinib turaman haligi. Dangazali juda qo'zitiryapti rosti. O'shanda o'zimga o'zim aytdim. Keyin YouTuberlarda, birinchi YouTuberlarda YouTube kanalga olganini videosini ko'rdim. Hozir o'zida, hozir. Yarimiga bormasdan Xudoga shukr motivatsiya sal oshdi-da o'zimga keldim. Keyin mana bitta boshlab yuboraman, mana endi ketaveryapti mana. Zo'r ketyapti hali. Inshaalloh mana. Xudoga shukr. Inshaalloh sabr qilib turib erishsa zo'r bo'ladi inshaalloh. Bizda harakat Allohdan natijasi. Bo'ldi, boshqa narsa emas. Nima? Nimasi qiyin boshqa? Balla. Biz harakat qilamiz, Alloh natijasini beradi. Bo'ldi. Qamasiga biz harakat qilmasak qanaqa qilib natija bo'lamiz, to'g'rimi? Serioz gap-da, balla. O'shaning uchun bitta ishni qilishdan oldin o'tirmasdan o'ylab, o'tiravermasdan menga o'xshab men ham shunaqa edim-da, balla, o'ylab qilaymekan, qilaymekan deb dangasalik juda qo'zirdi. Hozir ham qo'zirdi, aytaman sizlarga. O'shunaqa o'tiravermasdan menga o'xshab motivatsiya ko'tarilar, balla, mana. Atelab har videoda shu motivatsiya berishga harakat qilyapman sizlarga menda. Men sababli bir kishi YouTube boshlab, YouTube'da zo'r bo'lib ketsa, men xursandman. Men shu meni maqsadimga erishgan bo'laman menda. Men shu men video qilishdan maqsadim birortalaringa chichigina bo'lsa ham foydam tegsin deyman. Alloh roziligi uchun anchagina bo'lsa ham foydam tegsa, men xursandman. Shunda savobim menga bo'ladi. Men savobini shundan olaman menda. O'shaning uchun shu sabab ham maza qilib video o'yin o'ynaymiz. Ham motivatsiya berishga harakat qilaman birontalari motivatsiya olsalari mani gapimni shu maqsadimga yetgan bo'laman balla. Shu o'shaning uchun bekorchi o'tirgandan ko'ra bekorchidan xudo berzor deb aytilgani to'g'rimi? Bekorchilik qamayadi balla. Apshi bekorchilik keragi yo'q buni. O'tiraversalari o'tiraverasizlar bekorchi bo'lib. Serioz gapdi. Qachongacha bekorchi bo'lib o'tirasizlar-da mana. Haligi ko'pchilik YouTube'da o'tiradi, faqat YouTube'da haligi kino ko'radi, boshqa qiladi, haligi o'yin o'ynaydi, yoshroq ballarda hozir. Na, o'yin o'ynaydi. Keyin ko'cha chiqib o'ynaydi ballar bilan. PlayStation'ga boradi, nimaga boradi? Borish kerak. PlayStation'ga ham borish kerak. Nimaga desam, PlayStation'da ham salpal o'rtoqlarimiz bilan o'tirasiz. Endi PlayStation ham juda shartam mas'ul. Prosta endi aytayapman-da, endi haligi dam olib ham turish kerak demoqchiman. Dam olib ham turish kerak. Ko'chaga ham chiqish kerak, me'yorida. Ishingizni qilib oling, haligi o'qishingizni o'qing, ishingizni qiling, keyin chiqing. Bemalol o'yiningizni o'ynang, telefoningizni yoki PUBG'ni o'ynayman, maza qilib. Oldin ishingizni qilib oling lekin. O'shaning uchun birinchi o'rinda ishingizni qilib oling. Shunaqasiz o'zingizga zo'rlang. Shunaqa gap. O'tirgandan foyda yo'q. O'tirgan o'tiraveradi. Sababini qilmasiz, nima qachon keladi? Nimaki sababini qilmasangiz qanday qilib erishasiz maqsadlaringizga, bilmaysizmi, to'g'rimi? Maqsadga qanday erishasiz? Maqsad haligi sababini qilmasangiz, harakat qilmasangiz qanday erishasiz? O'ylab ko'ringlar. YouTuber bo'lmoqchiman, bir nimalar deysizlar-u, harakat qilmasangiz, bo'lmaydi. Harakat qilmasalaring qattan bo'ladi. Serioz. Hozir mana gapimni o'ylab ko'ringlar. Ne? Tegini, chichigini. Har kuni bir donadan video chiqaringlar yoki o'yin bo'yicha bo'lsa, agar o'yin bo'yicha bo'lsa yoki vlog bo'lsa, mana sizlarga bitta allaqa vlog qilinglar, o'zlaringni hayotlaringni vlog qilsalaring bo'ladi. Hozir O'zbekistonda hisobda vlogerlar yo'q-da, seriyozga. O'zlaringni hayotlaringni vlog qilsalaring bo'ladi. Mana qayerga boryapsizlar, o'shani vlog video qilib olinglar. Video qilib sekin chichigina montajda qo'yib YouTube ga qo'yaveringlar. Har kuni bittadan video chiqarsalaring zo'r balla. Mana maytabga boryapsizlar, maytabga osib ketyapman deb chicha maytablar olinglar. Mana men so'nggi qo'ng'iroq video qildimmi? Xuddi shunaqa qilib video qilsalaringlar
Prosta davomiylik bo'lsa bo'ldi bende. Davomiylik. Har bitta ishda davomiylik muhim bende. Davomiy ketsalaring o'shanda o'sa, o'siladi. Davomiy bo'lmasa o'simaydi. Tepaga chiqmaydi. Shu davomiylik sababli tepaga chiqamiz xolos. Mana sportda haligi haligi medalda sportga shug'ullanyapsiz. Bir kun boryapsiz. Vashcha zo'r ishladingiz. Haligi bir 2 soatcha vashcha chotki qilishladingizda bir hafta yo'g'ib ketdi. Bir haftadan yana bitta ishlar chotki ishlasiz, bir hafta yana yo'q. Undan ko'ra chichigina ishlar har kuni qilgan yaxshiroq. Yoki cherezdan qilgan yaxshiroqda balla. O'sha davomiylik bo'lsa bo'ldi, shunaqa. Chichigina turib, haligi ko'p emas, o'zingiz juda qiynamasdan turib, jinda trenirovka qilsangiz, o'sha yaxshiroq bo'ladi, foydaroq bo'ladi. Ali bir haftani ichida vashi qiynab turib, ali o'zingiz qiynab turib qilgandan ko'ra, bunisi yaxshiroq. Bunisi foyda ham bermaydi, bir haftani ichida qanaq qilib uzilib-uzilib foyda beradi, g'alati-yu. Har kunlik bo'lsa, davomiy bo'lsa foyda beradi. Bunga qarasiz. To'g'rimi? To'g'ri. O'shaning uchun har bitta ishda davomiylik bo'lishi kerak. Ne bo'ldi? Yomon chiqdi balla. Endi gazonni qilamiz balla. Gazonimiz Z. Xo'p, qaranglar balla. Mana yerda qaray, to'xtaydi hozir. Qanaqa joyida? Mana yerda jichalar kichkinaroq qilib qo'yibmanda. Endi mana yerda ham gul bor edi. Endi gulni qo'ymay qo'yaramiz. Mayli, endi ilojimiz yo'q. Mana yerda aloqamiz bor. Kamimas, toshmas. Beton qo'yilgan, mana ikki balla, mayli mana shuni qo'yaman. Betonga o'xshab qoldi. Mana yerda beton qurilgan, ne beton ketgan. Mana yerda ne beton ketgan. Bu allaqa, orqa taraf. Musiq qo'yilgan joy balla. Mana yerda beton. Mana mana yerda beton. Ketyapti. Ikkitasi. Mana yerda agarot balla. Mana shu ikkita agarot. Mana shuncha agarot bor balla uyda. Mana ham beton ketyapti. Mana beton ketyapti. Hozir ko'rsataman. Hoppa. Voy. Qani. Mana yerda eski tualet bor. Mana shu eski tualetni ham qilamiz balla. O'shanga hozir atelab buni qilib chiqyapman balla. Hop. Vale. Oho, yomon chiqyaptimi? Yaxshi, bo'laveradi. Zo'r balla. Endi qaranglar balla. Mana u gazonni qilamiz. Gazonni qilgandan keyin chiroyli qilib Ne yöle var da benle mi? Ne yöle var? Bana. Ne kitken yöle var mı? Ne kitken pas kitken yöle var mı? Bana kasayım kitse buladı. Bana ette Musur'da turadı. Bana ağı deval indi. Bu kanakı deval. Hava rengiydi biz indi. Bana ondan koloram. Bana ona rengini. Yok ki hakiki rengini. Akıleyleyim ikin. Kunu yöp bolatı ama sazır. Shunga mana undan qo'roramiz balla. Mana unaqa devoldan qo'roramiz o'shaning uchun. Balla. Qani ketdik bismillah rahmon rahim. Ketdik balla. Inshaalloh chopki chiqadi balla. Oh, mana bu yoqqa ketdi. Balla. Balla. Sha. Uradi. Endi salpal chiroyli qilib o'zim ideya qilib qo'yaryapman balla jitta joylarini endi. Hali qo'l tug'ishlar bo'lish juda ana shartlasi balla o'zim salpal ideya qilib jitta chiroylilab o'zim qilyapman balla o'shaning uchun. Men anaqda ham orqa taraf bordi. O'shani men plan qilib qo'ygan edim o'zi. Buni manaq tarafida eski narsalar bordi, o'shani men plan qilgan edim, o'sha planimni qilamiz o'sha yerda. Mana shu hayotda o'zi plan qilib qo'ygan edim, o'shani qilamiz deb.
o'sha planni men mana Minecraft qilib ko'raman inshaalloh. Mana ko'rsataman sizlarga qana plan qilaman. Hop. Balle. Balle. Sha. Mana o'radi. Hoppa zo'r. Hop. Zo, gap yo bellim. Chotki. Hop endi qaranglar bellim. Mana yomg'ir. Iltimos, yog'may turgan. Qo'y. Bo'ldi bellim. Zo. Hop. Yomg'ir yog'may turadi, brat. Time set day. Ketdi bellim. Hop. Biz endi Mayitlar tog'ini cho'polni qildik bandlar. Endi eski tualetimiz bor edi. Eski tualet havo rang edi. Os. Havo rang. Mana uni qilamiz. Mash havo rang tepasi keyin anaqa ketadi. Eski bo'ldi, eskiroq bu. Hozir ishlatilmaydi bu. Endi sal ko'rinishi uchun qilib qo'yapman mana iloji yo'q boshqa. Buni ham buzib tashlaymiz deyilyapti. O'shanga buzish hozir bo'lgani yo'q, o'shaning uchun qilib qo'ya qolaman bular. Xo'p, bizga endi kulrang medoti. Mana uni qilib qo'ya qolamiz. Medoti. Kiyisinden çıkarıp önünde Medat'ı. Hazır. Shift mi de? Ya shiftmez. Ye vay. Uşa da bana bu ne miydi? Ye belli. Şuna kayan bulamam mı? Tamene. Tamene kılamızı. Vay, qoyli. Kallami kelmagan qaraydi, tomini. Yo. Shunaqa ham zo'r bo'lamanmi? Hop. Hop. Ho ho ho, yomon chiqdimi? Endi bu dubba qolaydi, tualetda endi. Mana bunday qitirar edi hozirchalik. Hop, endi balla. Mana yetta gulzor, menga hozir gul ekilgan, endi chiqyapti. Mana shu gulni ham ekib qo'yamiz balla. Bironta gul ekib qo'yamiz. Endi monetlarni to'g'rilab chiqishimiz kerak. Opa. Opa. Anos bo'lar mi? Yo, bo'lmas ekan. Bali, mana shular qo'yamiz. Gazon endi shu, to'g'rimi? To'g'ri. Gazon bo'lar. Opale. Opa. Vay, chiroyli chiqyapti. Yo, balla yomon. Gapi zo'r balla. Chotki. Valla kanalga obuna bo'lmaganlar, kanalga obuna bo'lasiz, esdan chiqmasin valla. Podpisatsiya bo'lib qo'yamiz, esdan chiqmasin. 10k ga jichcha qoldi valla. Davay poddirishgan yorib yuboringlar, iltimos sizlardan. Shu mas, shu yordam qilib yuborasizlar valla mana shu narsaga. Iltimos sizlardan. Inshaalloh stream qilib yuboramiz 10k bo'lganidan keyin. 10k munosabati bilan deydi-ku, munosabati bilan. Xo'p. Ketdi. Bo'laveradi. Bala keyin qaysi o'yinda stream qilishimizni yozib qoldiramiz. Esdan chiqmasa Minecraft bo'lsa, Minecraftda qaysi mirda o'tiramiz, o'ynaymiz. O'shani ham kommentariy yozib qoldiringlar. Jivaniyadami yoki mana Jonsizda hovlini bitiramizmi, o'shani kommentariyga yozib qoldiringlar, esdan chiqmasin-a bala. Agar Minecraft bo'lsa, agar PUBG ham bo'lsa, PUBG ham o'ynaveramiz bala. Vobshe qizig'i. PUBG ham o'ynaveramiz. Endi harakat. PUBG ham turdi. Oskacha chiqildim. Endi
FPS'ni to'g'ilab olishim kerak. Stream qilsa o'yin juda qotmaydi balla. Internetga stream qilsa qotmaydi. Haligi yozib olsa qotadi o'yin. Banda. Qiynalib, dalay kompyuterim nagruzka tushadi. Streamda juda nagruzka tushmaydi. O'shaning uchun stream qilsak bo'ladi. O'shaning uchun streamga men mo'jala turibman inshaalloh. O'shanga kommentariy yozib tashlaymiz balla. Esdan chiqmasin balla. Yorib tashlaymiz. Wow, yomon chiroyli chiqyapti mi? Ha ha. Gap yo'q, zo'r balla. Hoppa. Gap yo'q, yomon chiqyapti balla. Vashcha, kommentar yozamiz-a, chiroyli chiqyapti balla. Uy chiroyli chiqyapti mi, zo'rmi? Kommentar yozib qo'yamiz. O'xshayapti mi demoqchiman-da hali-ki. O'zbek skillarga o'xshayapti mi? O'zim uyimga o'zim bilaman, ko'rsatmagin. Vlog qilib ko'rsataman uyimni sizlarga. Bitirib olsa inshaalloh ko'rsataman. Ha ha, yomon chiqdi. Vashcha. Bo'ldi. Balov, radi. Qaranglar, mana yerda katta gul bor. Atır gül. Ben o kızıl kopta bari uşağından koyarız. Evet, kızıl koptası bariydi. Ben şuna koyarız. Ben şuna koyarız. Kiyen. Ben de kopta olma bu. Olma derek. Uşağını yemeği iki var olamız valla. Ben onunla iki var olaylıydı. Ben şu. Ana kadar anlayan kostu ya. Hop endi. Ben de knock. Bette. Mayette anjir bor. Mayette emas. Mayette anjir bor. Mayette anjir bor. Keyin endi bir xil daraxt bo'la iloj yo'q balla endi. Hop, nok, anjir, mayette sliva bor. Mayette sliva bor, keyin shoptoli bor. Keyin nima bor edi? Balla. Mayette bexi bor edi, olib tashlangan. Nok. Bo'ldi. Boshqa narsa yo'q. Gül ağı. Gül vurup gidiyordu. Güllerde en iyisi giyin kutlanı. İyi, mette olma bu. Mette olma bu. Hadi katta bulma gano. Şimdi olma. Katta koruramız bende. Kiyen. Mette yuka laba. Yuka yok bette. Yuka. Bana yuka ge okşar mı ki? Yuka ge okşamaz kendi. Az yuka ge okşar gano. Bu sayı yuka yan koruramız bende. Yuka bilsinlar kerak, tikon-tikon gul bo'ladi-yu. Tikon-tikon. O'shunaqa. Yuka. Mana shu. Mayli bo'ladi. Yuka hisobida bo'ladi, o'tadi. Yo'q. Yuka metta bor, yuka. Metta atir gul bor yana. Men araqalarda ham yana atir gullar tiqilyapti. Yuka manetta ham bor yana. Metta ham bitta bor edimi? Yo'q. Aslida metta bormidi. Tamam. Eşte bu işte değil yani. Sarma eşit geldi. Abdeş oğlattı. Şu an ismi kemiğe acıdı. Yeni mette bitti yuka bak. Bu ne? Şimdi... Atır güller. Atır güller. Şimdi ben o güller. İlk peşin arka tarafı ki. Valla. Sekin yine. Ben arka tarafı ki bu... arka tarafı gider dedi. Endi balla, mayette atır gülümüz bu. Mayette atır gül bu. Mektisik atır gül kısabı da yukarı. Kiyen... Mayette atır gülü koyduk. Mayette hem kaptı. De, dümel aksipat gül bariydi. O, bami kiyen, kısabı olan mı kiyen?
Xabarlar. Naqa yo'q ekanda. Mayli, shazam. Xo'p. Bular bo'ldi, yetadi, balla. Ular bo'ldi. To'g'rimi? Toppa to'g'ri. Qaydan beramiz? Bismillah. Oho. Şey. Ana mən desəm ha. Ha, günçələr çıxardı, ha? Ona çıx. Joyu buraxdı. Hop. Olar etdi, mənə çıxarı çıxdı yu. Bilərmisi. Bilərçi. Ha, bura gül çıxarı olar olar ekən də, qapda bulmaz ekən. Ana mən etdim, çıxarı olsak. Bola olar, zor. Çatki. Yaxşı bende. Hop! Endi clear hop. Bende karayla. Gazon tarafımız buldu. Ben etki gülle iki oramız. Ben öyle çıkardı güller. Yen, ben şu durantı gülle ekil yanıydı. O şu güller değil mi? Bakın ne kıtış oramız. Böyle yeter. Ama ette musurlar musurlardı. Ne kılıp kopyası bulardı mı? Ne kılıp? Mali, musur diye hesapta. Aşı musur diyeyim zeyn mi? Aşı musur. Hop, endi karayla bende. Hop, bizge indi bette. Ben onu opta şaptırıp ki. Ben onu bir opta şaptırıp ne kısayım bulardı. Şuna kısaydım abone oldum. Yakışı çıkarken. Bu da uğrar. Hop. Hohoho! Yaman çıktı ya. Bu da uğradı. Çatki. Endi biz. Beti bitirdik. Karayla. Hop. Arka tarafta bitirdik. Betlerde bitirdik. Betlerde hem bitirdik. Tuvalet korunu türüptü. Şimdi tuvalet diyeyim zeyni bunu. Hala ye. Açılıp şey kırbım ediyor. Prosta gibi. Ketti. Şimdi hani arka tarafta ben ideye kıyamadı o değil mi? O şu ideyen kılam zeyni inşallah. Valla. Ketti. Bet uzu. Havar. Yo yo havaraymaz. Aleyke kızıldı başı çırağı aleyke aç siyah renk midi şuna ki rengiydi uzu ben yokum etti bu renk uçanı için başka renk koyam ben şu rengi koyuyorum şimdi başka loji yok bende bu uydu rengi başka kılını yaptı az yokum etti hazır gitsin uçanı hop gitti inşallah havlu pan ne bitse üyler götürmüz bende üyler götürmüz uzunu xonamni ham ko'rsataman sizlarga qaysi qana qaysiligini ko'rasizlar inshaalloh. Harakat qilaman bunda. Hoppale. Ho, yomon chiqyapti, valla lekin serioz o'zingga yaxshi yo'q. Hoppale. Hop. Hoppa. I yaxshi bola uradi. Hoppale. Biz valla karayla manetten ne kitadı manette tuvalet bussa manetten ne kitadı manette tuvalet kit oramız tuvalet kona kuramız hop maylice kitchen rock pipanu ab maylendi. Ben o güller uzun manet dedim, manetten ne yol bari etti uzun aslıydı. Uşenge şuna kıpı yapıp, maliyende, şey sakın mıydı indi. Uzun ideye kovar gelin, böyle oradan, şey sakın mıydı. Yapıp, zor.
Mana bu. Xo'p. Endi qaranglar. Xo'p, xo'p, xo'p. Bizga endi mana u kerak. Mana u kerak. Buni naqasi kerak mana bu. Oqmas buni. Mana undan kerak bizga. Xo'p. Zo. Xo'p, balla qaranglar endi. Tuvalet bo'lsa. Aytgan mayk kirish tuvalet bo'lyapti. Men aytdimdek kirish bo'lyapti-da. Manetdan boshlaymiz. Arqa tarafimiz. Boshda boshlaymiz. Va mana mana shu yerda tovuq xona bo'ldi. Mana shu yerda. Hozir sizlarga yasaymiz inshaalloh. Endi chiroyli qilib yasaymiz endi. Hayotda qanday nasu? Chiroqli yasavoramiz bo'ldi. Bo'ldi. Ikkita bo'ldi. Zo. Tuvaletga bog'lanib ketaveradi mana unisi balla. Zo'r bo'ladi inshaalloh. Qurasiga. Mayda anaqasi bor, xom bor. Xom bor. Xo'p. Endi devorni qo'yib olishimiz kerak. Zo'r chiqyapti, mana serioz gap aytinglar. Zo'r chiqyapti. Shu. Zo'r gap yo. Endi. Hop. Endi qaranglar. Mayka men o'zi aslida haligi keyingi planim to'yxona mashit bo'lyapti. Keyin monetlarga o'z iski narsalar turadi. Mashitga qozon o'cha, ashna narsalar qo'ymoqchi edim. O'shalarni ham qilib qilamiz inshaalloh balla. Shunaqa. Keyin. Xo'p, lekin biton qilib olamiz balla. Biton. Mana biton olaylik. Ketdi. Mashita biton qilamiz. Balli yomon chiqyapti vashshi, serioz gap balli. Zo'ra balla, chopki chiqdi. Hoppa. Hoppalla. Balla, uyda tovuqlar bormi? Kommentar yozib qoldiringlar. Tovuqlar bor, tovug'i borlar, kommentar yozib qoldiramiz. Uyda tovug'im bor deb yozinglar, kommentar yozib qoldir. Nechta qanaqa tovuqdan yozsalaring kommentariya yozib qoldirsalar, mana shorts qilib ko'rsataman haligi. Tovuqlar ko'rsataman inshaalloh. Shorts video chalar qilib sekin. Shuning yozinglar kommentariyaga. Kimda tovuqi bor, nechta bor, qanaqa tovuq bor. Shular kommentariya yozsalaring. Kuniga nechta tug'adi?
Neşte neşte tuğadı. Bizde hazır tutta kaldı. Tutta kaldı. İki tane üçte tuğu yaptı hazır. Bittası kırk bugün eke koşumuzu açıp geçişti. Master geldi. Bala uğram, zor bella. Bella, katki. Allah kutbeyle. Bala, katki bella. Zor bella. Bella en sikin videomuzda tüketemiz bella. Video yok diyor muyum tamam? Video yok ama sıkarı dönmedik. Like bozsa kanalı abone buluş unutmayız bella. Hadi yapayım, iltim olsun. 10K'ye yardan beri var arasında ki streamde başta uğramız bella. 10K bo'lamiz inshaalloh 10K'ni munosabati bilan stream qilamiz. Xayr bo'lsin, sog' salomat bo'linglar. Qaysi o'yinda stream qilishimizga kommentariy yozib qoldiringlar, esdan chiqmasin bo'lsin. Xayr, sog' salomat bo'linglar, keyingi videolarga ko'rishguncha bo'lsin.